O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tomonidan Navoiy viloyatida o'tkazilgan xavfsiz hudud profilaktik tadbiri davomida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash va yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olish bo'yicha bir qator chora-tadbirlar amalga oshirildi. Jumladan tadbirlar davomida qo'pol qoidabuzarlik sodir etgan haydovchilar ham aniqlandi. Eng achinarlisi, qonunlarni buzishga buzib, tag'in baland ovozda baqir-chaqir qilib barchani e'tiborini o'ziga tortgan va shu yo'l orqali javobgarlikdan qutulib ketishga urungan yo'lovchilar ham topildi. Ammo qonun barcha uchun bir. Qoidabuzarlik holati yuzasidan chora ko'rildi. E'tiborli tomoni reyd tadbirlari davomida haydovchilarning mastlik holatini aniqlash maqsadida vazirlik tomonidan berilgan yangi rusumdagi alkotester moslamalaridan foydalanildi. Mazkur qurilma nafaqat xodimlarning, balki fuqarolarning ham vaqtini olmaslik, ularni sarson qilmaslik hamda qoidabuzarga nisbatan shu joyning o'zida chora ko'rish imkonini beradi. Bundan tashqari tadbirkorlik niqobi ostida fuqarolarga tegishli transport vositalariga texnik sozligi yuzasidan soxta hujjatlar tayyorlab berayotgan shaxslar ham aniqlandi. Avtomashinaga o'rnatilgan gaz balonlarining chaqnashi yoki gaz sizib chiqishi oqibatida haydovchi va yo'lovchilarning olov ichida qovrilib qolishi yoki parchalanib ketishiga mana shunday kimsalar sabab bo'layotganligini kishilar nahotki bilmasa. Ammo ularning vajohatlaridan ot hurkadi. Cho'ntaklariga yoqib kirayotgan mumay daromadning natijasi bo'lsa kerak. Bizda yo'q bundan so'ng tayyor balon yo'q. Qani, hozir mana beribdi o'sha. Qayerdan buni kompyuterdan chiqardingiz? Men berganim tayyor balonimdan kelgan, anki qayerdan? Biroq ularga nisbatan ham tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Bu kun Sabina Xo'jayeva, Abror Ikromov, Navoiy.